World Build Tashkent 2018. O'z Expo markazida ish boshlagan mazkur xalqaro ko'rgazma 24 ta mamlakatning 171 ta kompaniya vakillarini poytaxtimizda jamladi. 2 martga qadar davom etishi rejalashtirilgan nufuzli tadbir tafsilotlari Dilnavoz Yo'ldoshova reportajida. Ruhlangan metal yoritgichlar, O'zbekistonda ilk marotaba qo'shma korxonalarning biri tomonidan yo'llar, ko'chalarimiz, xiyobon va uylarimizni yoritib turuvchi ushbu moslamalarni ishlab chiqarish bo'yicha yangicha ish uslubi yaratildi. Bizani ishlab chiqaradigan mahsulotlarimiz ko'cha yoritgich ustunlari, yo'l to'siqlari hamda quvurlar ishlab chiqaramiz. Mahsulotlarimiz qaynoq usulda ruh bilan qoplangan bo'lib, juda uzoq muddatga xizmat qilib berish imkoniyatiga ega. Metallarni ruhlash nima uchun zarur? Xizmatini uzaytirish uchun, o'sha korroziyadan himoyalash uchun. Xomashyo asosan Rossiyadan keladi, chunki o'zimizda chiqayotgan metallarni tarkibida juda ham ko'p kremniy bo'lganligi sabab juda ham ko'p ruh ishlatishga to'g'ri keladi. Shuning uchun o'zimizda chiqadigan shunaqa metallni bo'lganda ishimiz undan ham osonlashadi. Hamma o'z uyida qishda issiq, yoz mahal salqin bo'lishini istaydi. Shu bilan birga, agar kommunal to'lovlari tejalsa, nur ustiga a'lo nur. Buning uchun issiqlik izolyatsiyasi bilan bog'liq qurilish mahsulotlaridan foydalanish kifoya. Yurtimizdagi korxonalardan birida shunga mo'ljallangan mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Bu quruq qorishmalar pol va tom yopish ishlarida qo'llaniladi. Ishlab chiqarishimizning bir qismida biz xomashyoni chet eldan olib kelamiz. Afsuski, hali O'zbekistonda ushbu xomashyoni ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmadi. Bular polistirol granula, neft va gazdan qayta ishlangan holda topiladigan narsa. Umid qilamizki, yaqin kelajakda neft va gaz korxonalari bu mahsulotni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishadi, chunki O'zbekiston Respublikasida qurilish jadal ravishda amalga oshirilmoqda hamda bugungi kunda issiqlik izolyatsiyasiga katta ahamiyat berilyapti. Inson hayoti aslida to'laligicha bunyodkorlikdan iborat. O'ylab ko'rsangiz, u umr bo'yi qurilish bilan shug'ullanar ekan. Ma'naviydan jismoniygacha va moddiyatdan mukammal turmush tarzigacha. O'zbekistonning so'nggi 2 yil ichida ulkan qurilish maydoniga aylanganini hisobga olsak, ushbu xalqaro anjumanning ahamiyati ko'rinib turibdi. Salkan 7000 kvadrat metrlik ushbu pavilyonda yana bir xayrli ishga qo'l urildi. UzBuild bu yil o'z nomini World Build Tashkent nomiga o'zgartirib, o'z ostida 24 mamlakatning 170 ta korxonalarini birlashtirdi. Bu yilgi format kechayotgan o'zgarishlarga mos. World Build Tashkent 2018da mahalliy va xorijiy ishlab chiqaruvchilarning materiallari, uskunalari, texnika texnologiyalari, umuman tajribalari bilan tanishish, jahon bozoridagi eng so'nggi takliflarni amalda qo'llash bo'yicha samarali muzokaralar, ishchi uchrashuvlar uchun alohida sharoit yaratilgan.